O'tmishda Chor Rossiyasi bosib olgan Turkiston hududlarining birida, ya'ni Qo'qon atrofidagi xalq bosqinchining zulmiga chiday olmay bosh ko'taradi. Ko'tarilgan qo'zg'alonni bosish uchun Chor hukumatı mingga yaqin o'zbek o'g'lonini qatl qiladi. Hammaga ibrat bo'lsin deb, jasadlarni Marg'ilon atrofidagi sim yog'ochlarga osib, misli ko'rilmagan yovuz qo'rqitish taktikasi qo'llaniladi. Jasadlar ustiga qarg'alar galasi yopirilib, xar tutgan paytida yon atrofga tarqagan o'laksa g'ubor ko'pchilik nazrida badbo'y, ammo mayit egalari dimog'iga kirib borganida esa bu hid shahid bo'lgan jigariga cheksiz sog'inch sabab xandalak bo'yi kabi xush, mast qiladigan darajada yoqimlik, go'yoki dard alamga malhamdek tuyular edi. Shu qayg'u alamda bizga ma'lum bo'lgan qarg'alar uchsa qaraylik degan nihoyatda go'zal majoz usuli qo'llanilib, xalq ijodiga mansub she'r yaraldi. Bizning guruhimiz ushbu she'rni kuyga solib, o'zbek xalqini va ayniqsa yoshlarimizni o'sha davrga sayohat qildirib, voqealikni qalblarida oz bo'lsa ham his etib, uning ta'siridan shahid bo'lgan barcha ota-bobolarimizga munosib avlod bo'lar degan umidda aytishga urinib ko'rdik. Qarg'alar uchsa qaraylik, Marg'ilonning yo'liga. Hidi kelsa, mast bo'laylik, xandalakning bo'yiga. Men qushimdan vozga solsa kim solibdi qarg'aga, kim solibdi qarg'aga, tongga ushlab uyga to'lsa olti qarg'a archada. Old car archada qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga, Marg'ilonning yo'liga. Hidi kelsa mast bo'laylik, hidi kelsa mast bo'laylik, xandalakning bo'yiga. Xandalakning bo'yiga, xandalak bo'ylikkina. Siz unda zor, biz unda zor. Siz unda zor, biz bunda zor. Hey!
qarg'alar uchsa qaraydi Marg'ilon yo'liga Marg'ilon yo'liga Kiydi kelsa mast bo'laylik Xandalakning bo'yiga Xandalakning bo'yiga